Salom, mani kuzatuvchilarim, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Kuninglar qalay o'tyapti? Manda zo'r o'tyapti, chunki kompaniyamizni aksiyalarini tugashiga atigi 2 hafta qoldi. Bir haftasi esa biz bilan xayrlashdi. Demak, bugungi imkoniyat aynan siz uchun berilgan imkoniyat. Mana shu to'rtta atirdan eng zo'rini siz tanlab olishingiz mumkin va xohlasangiz, mana bu набор larni ham qo'lga kiritishingiz mumkin. Bunga, aytganimdek, 2 hafta vaqt qoldi. Bu 2 hafta vaqt siz uchun omadli, daromadli bo'lishi mumkin va kabina qo'ygan mana shunaqangi chiroyli sovg'alarni va kompaniyamizdagi oylik bonuslarni ham qo'lga kiritishingiz mumkin. Undan tashqari, ofis ham ochishingiz mumkin. Bu kelajakda, albatta. Buning uchun siz menga familiya, имя, отчество, tug'ilgan kun, oy, yil va adresingizni berasiz. Sizga kabinet ochaman va siz mani biznes partnyorimga aylanasiz. Agarda shular kerak bo'ladigan bo'lsa, hoziroq registratsiyadan o'ting. Agar "Yo'q, mani o'zimni ishim bor, san hozir aytib o'tib ketganlaring menga kerak emas" deydigan bo'lsangiz, demak, siz просто o'zingiz uchun 20% chegirmada mahsulot oling va mana shu духи ni qo'lga